Sovet Ittifoqi qahramoni unvoniga sazovor bo'lgan va Lenin orderi bilan taqdirlangan qirg'iz qahramoni Cho'lponboy To'liberdiyev. Cho'lponboy To'liberdiyev 1922-yilning 13-aprelida Chimkent qishlog'ida, hozirgi Qirg'iziston Respublikasi Talas viloyati Cho'lponboy qishlog'ining dehqon oilasida dunyoga keldi. Kelib chiqishi qirg'iz. 7-sinfni tamomlab, kolxozda ishlay boshladi. Ulug' vatan urushi boshida 19 yoshli Cho'lponboy Sovet Qizil armiyasiga qo'shilishni ixtiyor qildi. Cho'lponboy 1943-yilning fevral oyida Don daryosi sohilida bo'lgan janglarning birida o'z iqtidori va fidoiyligini ko'rsatib, Sovet qahramoni unvoniga sazovor bo'ldi. 1943-yilning 6-avgustiga o'tar kechasi og'ir pulemyot ostida 11 nafar askardan iborat ko'ngillilar jamoasi Don daryosini qayiqda kesib o'tib, Bo'r tog'iga qarab yura boshladilar. Ammo maydon ochiq bo'lgani sababli dushmanning otish nuqtasiga 30 metrdan yaqinroq kelishni imkoni bo'lmadi. Shu vaqtda Cho'lponboy dushman pulemyotchisini yo'q qilishga bel bog'ladi. U 4-5 metr emaklab chiqishga muvaffaq bo'ldi. Bu vaqt ichida o'ng yelkasidan yarador bo'lishga ham ulgurdi. O'q dorilar va barcha granatalarni sarflab bo'lgan Cho'lponboy yugurib kelib tanasi bilan pulemyot oldini to'sdi. Dushman askari Cho'lponboy murdasini oldidan olib tashlashga 10 soniya vaqt sarfladi. Aynan shu 10 soniya vaqt ushbu jangning taqdirini hal qildi. Sovet askarlari Cho'lponboy pana qilib turgan soniyalarda kerakli pozitsiyalarni egallab, oldiniga o'sha pulemyotchini yo'q qildilar. So'ngra qolgan askarlarni. Qirg'iz askarining bu fidoiyligi Don daryosi sohiliga ko'chib o'tgan va Urivskiy mudofasini bir necha oy ushlab turgan bo'linmaning muvaffaqiyatini ta'minlab berdi. Cho'lponboy To'liberdiyev Sovet Ittifoqidagi ushbu bo'linmaning birinchi qahramoni bo'ldi. U Voronej viloyati Selyavnoye 2-Liskinskiy tumanidagi qishloq yaqinidagi tog' tepasida harbiy sharaf bilan dafn etildi. SSR Oliy Sovetining 1943-yil 4-fevraldagi farmoni bilan Qizil armiya askari To'liberdiyev Cho'lponboy vafotidan keyin Sovet Ittifoqi qahramoni unvoniga sazovor bo'ldi va Lenin orderi bilan taqdirlandi. Qirg'izistonda qahramon xotirasiga bag'ishlangan yodgorliklar o'rnatilgan. Bishkek shahri Qahramonlar xiyobonida, Yosh gvardiya xiyobonida, Talas viloyati Cho'lponboy qishlog'ida. Rossiyada ham qahramon xotirasiga bag'ishlangan yodgorlik Voronej shahrida va Voronej viloyati Liskiy shahrida o'rnatilgan. Aziz tomoshabin, videomiz yoqqan bo'lsa like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling.